E, kecha e, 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 bir qiziq hodisa bo'ldi sizlar bilan taxminan ikki ikki yarim atrofigacha balki uchgacha suhbatlashgandan keyin sal biroz uyqu kelmadi kofe ichib qo'ydimmi nimadir bo'ldi yana ahmadiylarni bir guruhi bor edi o'shani linki manda bor edi linkka bitta kirsam bir yetti kishimi sakkiz kishi o'tirgan ekan bir bahs boshlanib ketdiyu ahmadiylarni eng ishongan tog'i to'g'rirog'i eng ishongan qum tog'i bitta yomg'ir yog'sa chang to'zon bo'lib loyga aylanadigan qum tog'i bor ayubxon degan u yo'q ekan man kirishim bilan sizlar chaqirib kelishdi iso alayhissalotu vassalomni qaytib kelishlari to'g'risidagi bahs E, suhbat bo'ldi ikki soat uch soatga yaqin bo'ldi shekilli e, gapni aylantirib u yoqdan o'rgiltirib atrofidagilarni aldab iso alayhissalotu vassalomni o'ldiga chiqarib imom maturidiyga tuhmat qilib oyatlarni aytyapti oyatlarda e, imom maturidiy rahimaulloh allohning sifatlari to'g'risida gapirsa o'shani arabchasini o'qib tarjima qilganda iso haqida gapiryapti deyapti Yonda lo'h odam ko'p ko'p emas o'zini atrofidagilar deyarli lo'hlar unga quloq solib yurganlar o'zicha menga lichkamga tahdid qilyapti Sendan kattalar ham tahdid qilib qo'lidan bir narsa kelmagan tahdid qilma Allohning qadariga iymoning bo'lsa e, agar qilayotgan da'voingga kuching yetsa chiq maydonga bahslash yetqaz odamlarga ko'rsat xullas oxir oqibatda aytgan gaplari chalkashib ketaverib bitta gapga javob bera olmasdan tong ottirdik xullas meni ham uyqum kelmayotgandi u ham bir bahona bo'ldi bomdodda o'qib keyin biroz dam dam oldik bugun endi o'sha haqiqiy o'rtada moderator bilan bahs qilamiz degan Iı, taklif bo'lgan edi qochib ketdi ayubxon degan sharlatan qochib ketdi lekin atrofidagilarni aldab yuribdi siyosiy tashkilot go'yo o'zlaricha damlarni